assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun judayam yumshoqqina chiqadigan ichlari suvli mazali samsa tayyorlaymiz eng avval xamiri uchun margarin yoki saryog'ni qirg'ichdan chiqarib un bilan aralashtirib olamiz uqalab tashlamasligimiz kerak endi bitta tuxum oqini solamiz sarg'ini somsani ustiga surtish uchun olib qo'yamiz bir stakan yoki bir piyola smetana yoki qatiq bir choy qoshiq разрыхлитель va bir choy qoshiq tuz solamiz avval suyuq masalliqlarni aralashtirib so'ng hammasini birgalikda qo'limiz bilan aralashtirib xamir qoramiz xamir o'rtacha qattiqlikda bo'ladi juda yumshoq yoki qattiq bo'lib ketmasin Salofanga o'rab холодильникka qo'yib turamiz qiymasiga yog'li qiymaga piyozni qirg'ichdan chiqarib solamiz kartoshkani ham qirg'ichdan chiqarib suvini siqib yuborib qo'shamiz ko'katlar tuz murch zira va kashnuch churug'i solib yaxshilab aralashtirib chetga qo'yib turamiz endi tingan xamirimizni teng 3 ta zuvalaga bo'lib olishimiz kerak zuvalalarni un sepib birin ketin yoyib olamiz xamir juda yopishqoq bo'ladi shuning uchun un sepib yoyamiz qalinligi taxminan uch to'rt millimetr atrofda yoysanlar bo'ladi endi buni teng sakkiz qismga bo'lamiz tayyorlab olgan qiymamizga shakl berib xamirlarga joylashtirib chiqamiz xuddi rogalikka shakl bergandek lekin chetlarini biroz qaytarib qo'yamiz va o'rab qo'yamiz chetini qaytarganimizni sababi juda ham yog'li qiyma bo'lsa suvi yog'lari oqib ketadi va chetlari ham qorayib ketmasdan chiroyli bo'lib pishadi somsalarga shakl berdik pergament qog'oz solingan listga terib olamiz olib qo'ygan tuxum sarig'iga ozroq sut aralashtirib surtib chiqamiz somsalarga va ustiga sedana yoki kunjut sepib

albatta ushbu uslubda ham tayyorlab ko'ringlar sizlarga yoqishiga ishonaman yoqimli ishda ha, keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar